spirtlarni natriy bor borgidrit orqali olishni o'rganishdan oldin kelinglar spirtlarni o'tgan darslarda qanday qilib olganligimizni bir eslab olamiz masalan alkenlardan alkenlarga biz suv qo'shish orqali spirtlarni olishimiz mumkin edi agarda biz suvni kislota ishtirokida qo'shadigan bo'lsak reaksiyamiz markovnikov qoidasi bo'yicha ketar edi markovnikov qisqartirib yozaman agarda bor borgidrit orqali suv qo'shadigan bo'lsak anti markovnikov ko'rinishida spirtlarni olishimiz mumkin edi demak anti markovnikov bundan tashqari biz alkil galogenitdan spirt olishni ham ko'rgan edik bunda reaksiya yoki sn ikki mexanizmda yoki bo'lmasa s n bir mexanizmda ketishi mumkin edi ammo biz hali karbonil birikmalaridan spirtlarni olishni ko'rib chiqmadik demak karbonil birikmalaridan spirtlarni karbonil birikmaga natriy bor gidrid qo'shib olish mumkin natriy bor gidrid bundan tashqari litiy alimin gidrid orqali ham olish mumkin litiy alimin gidrid yoki bo'lmasa metal organikadan foydalanib ya'ni griner birikmalaridan foydalanish mumkin griner birikmalari griner reagenti desak ham bo'laveradi xo'sh hozir biz bu videoda natriy borgidrit orqali spirt olishni ko'rib chiqamiz keyingi darslarda esa litiy alyuminiy gidrit va griner reagenti orqali spirtni qanday olish mumkinligini bilib olamiz demak bizda natriy borgidrit orqali spirtni olish reaksiyasi mana bunday umumiy ko'rinishga ega buning uchun bizga aldegid yoki bo'lmasa keton kerak bo'ladi aldegid aldegid yoki keton keton agarda bizda mana bu atom vodorod bo'ladigan bo'lsa demak molekulamiz aldigid guruhiga ega bo'ladi agarda bu yerda r shtrix joylashgan bo'lsa demak bu moddani biz keton deyishimiz mumkin demak biz aldegid yoki ketonga natriy bor gidridni qo'shishimiz kerak bo'ladi va ikkinchi bosqichda qandaydir vodorod ya'ni proton donordan foydalanamiz qandaydir kislotadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi natijada esa bizda birlamchi yoki ikkilamchi spirt hosil bo'ladi birlamchi yoki ikkilamchi qanday boshlang'ich modda ishlatganimizga qarab kelinglar reaksiya mexanizmiga e'tibor qaratamiz demak buning uchun men mana shu molekulani yana bir bor chizib olaman mana bunday ko'rinishda demak sariq rangdan foydalanaman radikal bizda uglerodga bog'lanmoqda uglerod kislorodga qo'shmoq orqali bog'langan va kelinglar r shtrix deb yozib turaman va bu zarracha bizda natriy bor borgidrit bilan ta'sirlashyapti natriy bor borgidridni mana bu yerdan chizib olaman natriy musbat formal zaryadga ega bo'ladi albatta bor gidrid qismi esa manfiy formal zaryadga aslida mana bu bor gidrid ya'ni bor h to'rt umumiy holatda bitta manfiy formal zaryadni no tutadi ammo biz bu holatda mana no bu bor atomiga manfiy formal zaryadni joylashimiz mumkin aslida bu reaksiya mexanizmi ancha murakkab ammo men sizlarga hozir shu mexanizmga deyarli to'liq to'g'ri keladigan osonroq ko'rinishdagi mexanizmni ko'rsatib o'tmoqchiman mana bu yerda uglerod atomining elektromanfiyligi kislorod atomining elektromamfiligiga nisbatan kichikroq buning natijasida elektronlar kislorod tarafga siljigan bo'ladi va kislorodda delta minus uglerodda esa delta plyus mavjud buning natijasida bizda elektrofil markaz yuzaga keldi elektrofil markazga esa elektronlar kerak elektronlarni qayerdan olamiz mana bu zarrachadan bu yerda elektronlar mana bu bor bilan vodorod o'rtasidagi bog'dan mana shu uglerod tarafga harakat qiladi va uglerodga hujum qiladi bu holatda gidrid anionning ko'chishi kuzatiladi natijada mana bunday zarracha hosil bo'ladi demak gidrid anioni ko'chishi kuzatildi radikal uglerodga bog'lanmoqda uglerod bitta vodorodga bog'lanadi bu yerda esa r shrixga bog'landi ammo e'tibor bering endi uglerodda elektronlar ko'payib ketdi shuning uchun uglerod bilan kislorod o'rtasidagi mana bu bog' elektronlari kislorodga ko'chib o'tadi kislorodda aslida 4 to'rtta elektron bor edi endi mana bu elektronlarni ham olib bersak 6 oltita elektron mavjud bo'ladi kislorod 6 oltita elektronga ega oltita elektronga ega bo'lgan kislorod doim manfiy formal zaryadga ega bo'lar edi mana bunday oraliq mahsulot hosil bo'lmoqda bu yerda aytish mumkinki mana bu bog'ni hosil qilgan elektronlar bu yerda vodorod bilan uglerod o'rtasida bog'ni hosil qilyapti bu yerdagi yashil elektronlar esa mana bu yerda kislorod atomiga ko'chib o'tdi endi reaksiyamizning ikkinchi bosqichi amalga oshadi bu holatda ko'rib turibsiz mana bu yerda proton eritmada mavjud ikkinchi bosqichda mana shu proton endi bizning zarrachamizga birikadi demak musbat formal zaryadli vodorodga mana bu elektronlarimiz hujum qiladi va bizning oxirgi mahsulotimiz hosil bo'ladi endi kelinglar aniq bir moddada mana shu jarayonni ko'rib chiqamiz masalan mana bunday molekula mavjud deb olaylik bizda de vanilin molekulasi bor deb olaylik vanilin ajoyib o'ziga xos hidli molekula hisoblanadi hidli modda hisoblanadi deyishimiz mumkin va bu moddada mana bunday aldigid guruh bor aldegid guruh bor va bundan tashqari oddiy efir guruhi bilan spirt guruhi ham bor ya'ni fenol deyishimiz ham mumkin bu moddani endi biz shu moddaga natriy bor gidrid va h plyus qo'shmoqchimiz birinchi bosqichda natriy bor gidrid natriy bor gidrid va ikkinchi bosqichda qandaydir vodorod ya'ni proton donorlarini qo'shishimiz kerak bu reaksiyada ash xlor molekulasini qo'shsak ham reaksiya yaxshi ketishi mumkin ya'ni ash xlor proton donori sifatida ishlatiladi endi aytib o'tdik bu reaksiyani aynan natriy bor borgidrid bilan emas balki gidrid anion bilan kuzatishimiz mumkin aslida mana bu jarayonda biz gidrid ko'chishini kuzatmoqdamiz agarda gidridni biz alohida yozib oladigan bo'lsak mana bunday vodorod ikkita elektronga ega va manfiy formal zaryadga ega bo'ladi aslida bunday zarracha juda kuchsiz nukleofil to'g'rimi ma? mana bu yerda uglerodga uning hujumini kuzatish qiyin shuning uchun ham bizga natriy gidrid emas natriy bor gidrid berilmoqda bu holatda mana bu natriy bor gidrid tarkibidagi vodorod o'zining elektronlari bilan boshqa zarrachaga hujum qila oladi shuning uchun ham aytib o'tdim aslida reaksiya mexanizmi ancha murakkab ammo biz uni soddaroq tushunish uchun mana bu yerda natriy bor gidridni to'liqligicha emas balki gidrid anyonning hujumini kuzatsak ham bo'laveradi demak men mana bu yerda gidrid anyionni yozib olaman va bu gidrid anyion bizning mana bu elektrofil markazimizga hujum qilish kerak bu yerda kislorod bilan uglerod o'rtasidagi bog'da elektronlar kislorodga ko'chib o'tgan deb aytdik ya'ni delta minus kislorodda delta plus esa uglerodda shuning uchun mana bu elektronlar endi uglerodga hujum qiladi buning natijasida bizda mana bunday oraliq mahsulot hosil bo'ladi demak mana bunday chizishimiz mumkin aromatik halqa. aromatik halqa. va bu yerda qo'sh bog'lar joylashgan mana bu uglerodimiz endi e'tibor bering bu yerdagi elektronlarni kislorodga berganligi uchun bitta bog' bilan kislorodga bog'lanadi kislorodda 4 ta elektron bor edi endi 6 ta elektron bo'ladi unda va bu uglerodimiz bitta vodorodga bog'langan edi mana bu gidrid anion birikkandan so'ng ikkinchi vodorodga ham bog'landi shuning uchun bizda mana bunday oraliq mahsulot hosil bo'ldi endi ikkinchi bosqichda mana bu kislorodning elektronlari bizda mana bu protonga hujum qiladi va natijada bizning mahsulotimiz hosil bo'ladi mahsulotimizni quyidagicha chizish mumkin albatta mana bu yerdagi o'rinbosarlarni unutmasligimiz kerak o'rinbosarlar doim chizilishi kerak bizda demak aromatik halqa aromatik halqa va bu yerda qo'sh bog'lar bor mana bu uglerodimiz endi yuqorida ohash guruhga birikyapti va ikkita vodorodga birikkan bu vodorodlarni hozir chizmayman chunki biz bog' chiziqli usuldan foydalanmoqdamiz bundan tashqari mana bu moddaning bu uglerodida ohash guruh ham bor mana bu uglerodida o metil ham bor demak o metil mana bunday demak bizning mahsulotimiz spirt bo'lyapti bu modda ham ancha yaxshi hidga ega bo'lgan juda yoqimli hidga ega bo'lgan mahsulot hisoblanadi demak siz laboratoriyada mana bu jarayonni amalga oshirsangiz siz uchun juda ham yoqimli bo'lgan reaksiya kechadi yaxshi hidli moddadan yaxshi hidli modda hosil bo'lmoqda endi biz bu yerdagi spirtning qanday spirt ekanligiga e'tibor qaratamiz uni tasniflaymiz deyishimiz ham mumkin buning uchun biz kislorod to'g'ridan to'g'ri bog'langan uglerodga e'tibor beramiz bu uglerod ko'rib turibsiz bittagina uglerodga birikkan demak bunday spirtni biz birlamchi spirt deb ataymiz ko'rish mumkinki aldigid bilan natriy borgidrit natijasida spirt oladigan bo'lsak mana bunday birlamchi spirt hosil bo'lar ekan endi biz keton bilan xuddi shu reaksiyani amalga oshiramiz keton bilan buning uchun men o'zimga siklogeksanonni chizib olaman mana bunday modda demak keton bu yerda ko'rib turibsiz kislorod bog'langan uglerod yana ikkita uglerodga bog'lanmoqda bunday moddani biz keton deb ataymiz unga endi biz natriy bor gidrid qo'shamiz natriy bor gidrid va bu natriy bor gidridni kelinglar metanolni qo'shamiz metanol va bu holatda birinchi bosqichda aytib o'tdik gidrid anion hujumi kuzatiladi gidrid anion hujumi mana bu elektrofil markazga shundan so'ng bizda oraliq modda hosil bo'ladi oraliq modda olti a'zoli xalqani chizishi mumkin bu yerda endi mana bu uglerodimiz e'tibor bering bitta vodorodga birikmoqda va bundan tashqari mana bu hujumdan so'ng bu pi elektronlar kislorodga o'tyapti kislorodda to'rtta elektron bor edi to'rtta elektron bu safar endi kislorod 6 oltita elektronga ega -e bo'ladi 6 oltita elektronga va kislorodda manfiy formal zaryad bor endi kislorodga proton kerak proton donori kerak bu yerda proton donori qaysi molekula albatta metanol molekulasi shuning uchun endi kisloroddagi elektronlar metanoldagi vodorodga hujumni amalga oshiradi mana bu vodorodga natijada bu yerdan protonni yechib oladi va bizning oxirgi mahsulotimiz hosil bo'ladi mahsulotimiz demak mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi bu uglerodimiz bitta vodorodga bog'lanmoqda va o ash guruhga bog'lanmoqda endi bu spirtga e'tibor qaratsangiz mana bu uglerod kislorodga ki to'g'ridan to'g'ri bog'langan uglerod ikkita uglerodga birikmoqda demak bu yerda bizda ikkilamchi spirt hosil bo'lyapti ya'ni agarda boshlang'ich modda sifatida biz ketonni olsak va uni natriy bor gidrid bilan reaksiyasidan spirt hosil qilsak bunday spirt ikkilamchi spirt bo'lar ekan va bu holatda keton va aldigid molekulalari qaytarilmoqda demak buni isbotlashimiz kerak qanday qilib qaytarilayotganligini ko'rishimiz kerak buning uchun men mana shu molekulani biroz boshqacharoq holatda chizib olaman boshlang'ich molekulamizni ya'ni molekulamizga e'tibor qaratsangiz faqatgina mana bu yerdagi qismda o'zgarish bor shuning uchun mana shu yerdagi atomlarni alohida chizib olaman demak pastroqdan chizib olaman bu molekulani uglerod bizda qo'shbog' orqali kislorodga bog'lanmoqda bu uglerod ya'na uglerodga uglerodga va bu uglerodlar ana endi mana bu halqadagi boshqa uglerodlarga birikmoqda mana bunday halqamiz va reaksiyadan so'ng qanday mahsulot hosil bo'lyapti e'tibor bering mexanizmni boshqatdan yozib o'tirmayman uglerod endi bitta vodorodga birikmoqda va bitta ohash guruhga mana bunday va bu yerda hali hamon uglerodlar bilan birikish bor demak yana bir bor halqani chizib olaman mana bunday aytishingiz mumkin mana bu uglerodlarda vodorodlar yo'qmi ularda vodorodlar bor shunchaki men ularni chizmadim chunki bu yerdagi uglerodlarda hech qanday boshqa atom bilan bog'lanish kuzatilmayapti biz e'tiborimizni aynan mana bu uglerodga qaratamiz va bu yerda elektronlarni chizib chiqsam mana shu uglerod atrofidagi elektronlarni quyidagicha ko'rinish yuzaga keladi mana bunday bu yerda esa mana bunday endi oksidlanish darajasini aniqlash uchun nima qilar edik avvalambor biz bog'ni ion bog' deb tasavvur qilar edik ya'ni elektromafiyligi katta bo'lgan atomga bog'dagi ikkala elektronni olib berishim kerak natijada men mana buyurda, uglirot, uglirot bu yerda uglerod uglerod o'rtasidagi bog'lar elektronlarni teng taqsimlayman chunki ularning elektromafiyligi teng bu yerdagi elektronlarni ham teng taqsimlayman va mana bu yerda endi elektronlarni to'liqligicha kislorodga olib beraman chunki kislorodning elektromafiyligi uglerodnikidan katta buning natijasida uglerod atrofida umumiy miqdorda nechta elektron bo'lyapti 2 ta. demak biz nima qilishimiz kerak endi uglerodning erkin holatdagi elektronlar sonidan ya'ni 4 qiymatidan mana shu elektronlar sonini ya'ni 2 sonini ayirib tashlashimiz kerak demak bunda bizda de plyus ikki ko'rinishdagi oksidlanish darajasi yuzaga kelyapti bu molekuladachi uglerod uglerod bog'laridagi elektronlarni teng taqsimlayman uglerod bilan kislorod o'rtasidagi elektronlarni kislorodga olib beraman va uglerod bilan vodorod o'rtasidagi elektronlarni endi uglerodga olib beraman natijada uglerodimiz nechta elektron bilan qoplangan bo'lyapti mana bunday ajratadigan bo'lsak bitta ikkita uchta to'rtta endi 4 tort sonidan 4 ni ayiraman va bizda 0 qiymat kelib chiqyapti demak bu moddada uglerodning oksidlanish darajasi 0 ga teng ekan ko'rib turibsiz oksidlanish darajasi pasaymoqda va bunday jarayonni biz qaytarilish deb nomlar edik qaytarilish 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 jarayoni haqida turli xil fikrlarni aytish mumkin qaytarilish deb biz oksidlanish darajasi pasayish jarayonini aytishimiz mumkin biror bir atom o'ziga elektronlarni qabul qilishini aytishimiz mumkin haqiqatdan ham ki, bu yerda xuddiki ikkita elektronni qabul qilyapti-da mana bu ikkita elektronni chunki u elektronlar bu uglerodda yo'q edi to'g'rimi yoki bo'lmasa biz uglerod kislorod bilan bog'larni yo'qotishini ham qaytarilish jarayoni deb aytishimiz mumkin mana buyurda, ikita, Demek, ay mokdi, bu yerda ikkita kislorod bilan bog'lanish bor edi bu yerda esa bittagina bog'lanish bor demak bittaga kamaymoqda kislorod bilan bog'lanish bu jarayonni ham qaytarilish deyish mumkin yoki bo'lmasa vodorod bilan yangi bog' hosil qilsa uglerod bu jarayonni ham qaytarilish deyish mumkin mana bu yerda u vodorod bilan bog'lanmagan edi markaziy uglerodimiz bu yerda bitta vodorod bilan bog'lanyapti mana shu hamma atamani qaytarilish uchun aytish mumkin ammo iloji boricha har doim oksidlanish darajalarini hisoblash orqali siz oksidlanish va qaytarilish jarayonlariga baho beradigan bo'lsangiz sizning ishingiz har doim to'g'ri bo'ladi